passiv daromad har doim yaxshi bo'ladi endi inson shu uchta narsaga javob bermasdan turib bu dunyoda alloh taolodan bir qadam ham siljimaydi deydida alloh huzuridan bu qayerdan topib qayerga sarflagani olgan ilmlariga qay darajada o'zi amal qilgani va yoshligini nima bilan o'tkazgan nimaga sarflagan xuddi shunaqa agar passiv daromad halol narsada bo'ladigan bo'lsa gazini boshamiz deymiz agar bo'lmaydigan bo'lsa to'xtatishni iltimos qilamiz umuman treding masalasi forex masalasi bu savollar bitta intervyuda hal qilinadigan narsa emas boya aytganingizdek u ahlini oldiga borib bitta videoga olib hal qilinadigan narsa emas o'zi aslida u tadqiqot qilish kerak uzoq katta katta muftiyatlar bor turkiyaniki malayziyaniki bo'lishi mumkin indenziyaniki rossiyaniki bo'lishi mumkin ularni bilish kerak xalqaro miqyosda oladigan bo'lsak ayni shu hozir yuqorida sanalgan bitcoin bo'ladimi forex bo'ladimi eng katta muftiyatlarda ham bir birini haligi fatosiga qarshi chiqib qoladigan joylari borda hammasini tahlil qilib ko'rib keyin o'zbekiston o'zini pozitsiyasini bilish kerak degan o'ta shaxsiy fikrim bor